Xotinimga ajrashishimni aytganman. Lekin ish boshqa tomonga burilib ketdi, ba'zi muammolar chiqib qoldi. Yana biroz kutishimizga to'g'ri keladi. Aldoqchi, aldoqchi, aldoqchi. Mani o'yinchoq qilib foydalanib yurgan ekanda. Nimaga buncha? Nimaga bunaqa qiladi? Aldoqchi. Bo'ldi. Men hayotimni boshidan boshlayman. Endi unga hech qachon qaytmayman. Boshqa yaxshi yigit topib, o'shanga turmushga chiqaman. Suhrobni butunlay unutaman.